Barchaga assalomu alaykum do'stlar, charchamayapsizlar? Kamina G'ayrat Mahmudov sizlar bilan ko'rishtirganimizdan juda ham xursandmiz, qadrdonlar. Bugun yana o'sha masjid qurilishi uchun mana videodamiz, yana sizlar video tayyorlayapmiz. Biz yaqinda sizlar tashlagan pullarga 11 million 200 mingga 200 ta gipsakardan olib ketgan edik, Andijondan, Soydan, trikotajdan. Hozir yana mana shu yerga yetib keldik. O'sha sizlar tashlagan pullarga gipsakardan olib borgan videomiz, masjidga olib borib topshirgan videomizni joylaganimizdan keyin 2 soatda o'zida 9 million pul tushdi, qadrdonlar. Bu juda katta natija. Sadece ben pullarni screenshot qilib o'sha imomga tashladim, Muhammad idomaga qorakiga tashladim. Qorakiyam juda ham xursand bo'ldi. Taravihlarda sizlarning haqqingizga duolar olinyapti. Bugun ham Xudo xolisa Gipsakardan kelganmiz. Bugun o'tgan safargidan ko'ra 2 barobar ko'p tushgan, qadrdonlar. Sababi o'sha sizlarni pullarni to'g'ri yo'lga yo'naltirganimizni ko'rgandan keyin odamlarning yana ham ishonchi ochdi. Biz yana ham shu ishonchlarni oqlash uchun harakat qilyapmiz, qadrdonlar. Mana hozir 5 ta Hyundai Porter'da kelganmiz. O'tgan safar Hyundai'da desam, akala Porter deying g'ayratjon debdi. Abobtada 5 ta Hyundai Porter'da kelganmiz. 100 tadan 400 ta gipsakardan yuklanyapti, Xudo xolisa, qadrdonlar. Hozir hammasi mana yuklanish jarayoni ketyapti. Bularni ham ko'rsatamiz. Hozir 22 million 400 ming so'mlik hozir narsa olib ketamiz hozir. O'tgan safargidan 1 milloncha oshgan edi va undan keyin 21 milliondan ko'proq tushdi. Xullas kalom juda ham yetadigan darajada, Xudo xolasa 22 million 400 ming so'm bu videomiz qo'yganimizga 1 kun bo'ldi. Ko'rsanglar, 1 den turibdi. 1 kunda o'zida chekda ko'p prosmotr ham bo'lgan yo'q o'zi. 23 ming bunga prosmotr bo'lgan, shundan 22 milliondan oshib pul tushyapti. Qoyil. Yuklash jarayonlarini bitta ko'ramiz, qadrdonlar. Ana Jamol aka. Anaqa yo'q o'zroq-ku. Prispat bor. Ana. Hozir bu tayyora yuklar, ketishga tayyor. Mana qadrdonlar, hozir bu yoqqa ham olinyapti. Mana bittasi va yana mana bittasi. Yana bittasi qayerda? Ikkitasi endi chiqyapti. Ikkitasi endi chiqyapti. Ikkitasi endi chiqyapti ekan qadrdonlar. Biz ha, karad yuklayapti ekan. Biz hozir pullarni harakatini qilamiz hozir. Dollar nechta olishini bilamiz. Aka, dollar. Dollar nechta olyapsizlar? 35 ga qarshi qoldi. Ey, qara qolaveringlar aka. Jonim bilan. Aka, bu masjidki baribir. Sizda yordam bo'ladi. Shunda hozir 20 38. Necha 35 olasizmi, 38 olasizmi? 38. 22 million 400 ming bo'ladimi? 400 tasi. Qadrdonlar, biz hozir hisoblab kelgan edik. O'zi u aniq narsa, o'tgan safar 200 ta gipsakardon 11 million 200 ming so'm bo'lgan edi. Bugun 400 ta ketilyapti. Shu bilan masjid uchun gipsakardon qaytib kerak bo'lmaydi, deyilyapti. Xudo xolasa, uje 30 ta miga oshiqi bilan bo'lyapti. Endi shu bemalol boshqa gipsakardonga muhtojlik sezmaymiz, Xudo xolasa, shu bo'ladi, deyilyapti. Inshaalloh 22 million 400 ming so'm bo'lyapti. 400 ta ketyapti. 200 tasi 11 million 200 edi. 400 tasi 22 million 400 bo'lyapti. Hozir kecha o'tgan safar bankomatda yechganimda mana aytdim, naqd olamiz degandan keyin 1% dan bankomatga chiqib ketganimda bu safar boshqasiga klikdan o'tkazib 0.5% yechdi undan. Unda baribir picha pul saqlab qoldik. Ancha mana 10 million so'm pul bor. 10 million bo'lsa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta 1 million 138 dan olamiz deyishdi. 11 million 380 ming bo'ladi. Va общий qo'shganimizda 21 million 380 ming bo'ladi va qo'limda 120 ming pul bor. Mana shundan 22 million 400 ming so'm bo'ladi. Demak, hisobi chiqdi, Xudo xolasa. Bemalol yana imkoniyati borlar, himmatingizni ayamaysizlar. Hozir yana bundan keyin steklavatalar olish kerak ekan, gipsakardon tagiga tunuka profillarini olish kerak ekan. Hali masjidga borganimizda ularni yana nimalar ketishini yana gaplashamiz, Xudo xolasa. Ekranda yana karta raqamlarimiz turibdi, qaysi nomerga ulanganlar turibdi. Barcha pul tashakkurlarni Alloh razı olsun. Taravihlarda haqqingizga duolar olinyapti. Endingi juma kuni Xudo xolasa jamoatdan ham juma kunida ham duolamiz, Xudo xolasa, haqqingizga do'stlar. Charchamanglar, kuzatishda davom etib turinglar, olib borib masjidda tushirayotgan videolarimizni davom etib ketamiz. Qadrdonlar, mana bu birinchi Hyundai ketishni boshladi. Birinchi Hyundai bilan birgalikda biz ham ketdik, xullas kalom pullarni topshiramiz hozir. Ketib bu yog'i Xudo xolasa yog'ini tushiraveramiz. Uje birinchi, ikkinchi Hyundai Porterlarimiz, Porterga e'tibor beraylik, hakka yozmasa. Hyundai Porterlarimiz yo'lga chiqib ketdi. Pulni olib kelyapmiz, 22 million 400 chiqsa kerak, Xudo xolasa. Aka, sanab olasiz. To'g'ri ekan-a? Aka, rahmat, salomat bo'ling. Charchamang, ishlarga rivoj. Qadrdonlar, to'g'ri chiqdi. Mana pulni topshirdik, 22 million 400 ming so'm. Biz ham endi masjidga qarab ketdik. Bu yoqqa borasi 5 tami, 4 ta,
ana kadar Hyundai Porter'da çüzüşte başlayalım, skeptik. Kadir dolar, bana 5'te Porter'da, bana gipse kadir dolarımız yetip geldi. Anonar sesimi çıkarttı. Hani maaşlarla terim alışıp, rozi giriş kılışa diyor. Yetip de bilet sattım. Bana 5'te Porter Hyundai'miz yetip geldi. Musafir de boy kıladık ya. Alıyorlar bilet diyor. Aslında biraz hızlaştı az korakken bile. Rozi giriş kılışı bularken değil mi? 5'te yetip geldi. Karbirge 80'deden. 5 tasiga 400 ta gipsa kardan yuklandi. Mana xatlar yetib keldi. Qadrdorlar, xudo xolosa sizlarning ishonchingizni xohlayapmiz degan umiddamiz. Qadrdorlar, imkon qadar tashlagan pulingizni sizlarga yetib, mana shunaqa sizlarga sarflayapti. O'tgan safar 200 ta kelgandik, 11 million 200 mingga. Bu safar 22 million 400 mingga 400 ta keldik. Bundan keyin hozir shu gipsa kardan ichiga podveskasini, podvesmi, shunisi bilan ana bu profili ketar ekan, ularni ham ko'rsataman hozir. Endi shularni olib kelamiz endi. Yana xudo xolosa endi qolganlar ham yana imkoniyati borlar. Ramazon oyi ichida shu pul tashlasanglar, xudo xolosa imkon qadar. Men bu video qurishimizdan maqsad sizlar tashlagan pullarni qayerga ketayotganini o'zingizlar ko'rib, qalbingizlar biroz bo'lsa ham taskin topsin. Chunki hammada ham shubha bo'ladi-da, ish qilib pulni to'g'ri yo'lga sarflaydimikin degan shubha bo'ladi. Shu shubhani aritish maqsadida, shubhadan xoli bo'lish maqsadida qilinyapti, xudo xolosa. Hali jamoatdan duo olamiz, xudo xolosa ketdik do'stlar. Zot o'zingizga hamd sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga salovat shariflarimiz bo'lsin. Albatta bu qilinayotgan xayrot ishlarimizda o'zing barakot ato qil. Bu masjidimizda xizmat qilayotgan hammalardan, hissasi qo'shilayotgan hammalardan rozi bo'l. Jumladan bu gipsakarton, ya'ni o'sha masjidimizni xonaqoh qismini chiroyli holatga keltirishlik uchun bu ukalarimizni himmatlari, bu ukalarimizni tashkilotchiliklari sabab qancha-qancha insonlar bunaqangi bir bizlar uchun zarur bo'lgan gipsakarton qog'ozini olib berishlikka xizmat qildilar. Albatta ular ihson qilganlaridan hammalardan o'zi rozi bo'lsin. Parvardigor olam sarf qilgan xarajatlarini o'rnini ko'paytirgan holda to'ldirib berishligini Xudo taolo nasib aynasin. Hammalarini o'zlariga yarasha hojatlari bor. O'ylagan hojatlarini yaxshilariga, chiroyliklariga, Parvardigor olam o'zing rozi bo'ladiganlarga tez kunlarda erishmoqligini hamma bu ihsonchilarga o'zing nasibador qil. Jumladan bu G'ayratbek ukamiz jamoasi hammalardan o'zing rozi bo'l. Bu so'z bilan yoki bir harakat bilan, xarajat bilan qancha xizmat qilyaptilar va bu xizmatlarni bardavom qil, to'xtab qolishlikdan o'zing saqla. Vujudlariga sababchi bo'lgan ota-onalardan o'zing rozi bo'l. Tanjondan sihat qil. Bu a'zolar, ya'ni bu jamoalarda o'tgan ota-onalar bo'lsa rahmatingga ol. Hayotlarini, umriga, rizqiga, tani joniga, sihatiga, duolariga Parvardigor olam barakot ato qilib, ularni ko'zlarini quvonchi bo'lib yurishligini ularga nasib ayla. Parvardigor olam bu xizmatda turgan bu jamoamiz, ya'ni bu tushirishlikda, yuklashlikda xizmat qilgan, markablar bilan xizmat qilgan hammalardan o'zing rozi bo'l. Parvardigor olam bu masjidni qurilishiga hissa qo'shgan hammalarimizdan, zurriyotlarimizdan ahli Qur'onlar chiqib, bu mehroblarda turib, o'zingni kalomingni qiroat qilib va bizlar ortida somiy bo'lib turishlik baxtiga hamma ota-onalarni, jumladan bu xizmatda turgan hammalarimizni o'zing nasibador qil. Yurtimizni tinch, xonadonlarimizni obod qil. Masjidimizni tez kunlarda chiroyli holatda butib, hammalarimiz ibodatda, itoatda bardavom bo'lishlik baxtini nasib ayla. Sallallohu ta'ala ala xayrul xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain bi rahmatihi. Mana qadrdorlar, ko'rdinglar, mana gipsakardorlarni tushirdik, qadrdorlar. Shuncha jamoat mana yetib keldi yordamga, hasharga. Chiroyli bo'ldi, xudo xolosa. Mana gipsakardon bilan bog'liq bo'lgan ishlar tugadi, xudo xolosa. Endi yana sizlar imkoniyati bo'lar, yana qo'rqmasdan pulinglarni tashlab yuborasizlar. Shu qaram ko'rdinglar, mana jamoatdan qoraqalardan sizlar haqqingizga duolarni oldik, chiroyli qilib. Tarovihlarda duolar qilinyapti sizlar haqqingizga, xudo xolosa. Mana endi juma kunlikda ham duolar olamiz nasib bo'lsa. Biz ichkaridan yana gipsakardon ichiga ketadigan o'sha ikkita nisasi bor ekan, profili. Shularni ham olib kelish kerak ekan. Menda qog'ozi ham bor edi. Hozir ichkariga kirib, ularni bitta ko'ramiz, qadrdorlar. Yuringlar-da, ish bor. Mana men yozib olgan. Mana bunaqa, mana gipsakardonni bunaqa profili bor ekan. Mana tunkadan, shuni qalinidan olinar ekan. Bunaqadan
hisoblash berishdi 2725 dona ketarkan. Bunaqada va buni qatirishlik uchun kerak bo'ladigan mana podvez deylar ekan, mana podvez. Avval buni qatirib turib, keyin bunga bu qatirlar ekan. Shunaqa narsasi bor ekan. Mana shu i mana shu ikkalasidan olishimiz kerak ekan. Endi bundan buyog'i sizlar tashayotgan pulingizga, ehsoningizga xudo xolasa mana shu narsalarni ham olib kelib yana syomkasini qilib joylaymiz xudo xolasa. Do'stlar, barchalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Videoni mana shu yerda yakunlashga harakat qilamiz va yana bitta narsaga xursandman. Tabriklar uchun alohida rahmat aytaman. Bugun 700 mingta bo'ldik. YouTube'da bir paytlar biz orzu qilganmiz, 100 mingta bo'lishni orzu qilganmiz va vaholanki 700 mingta ham oddiy holdek tuyulyapti. Bunaqa endi erishib borgan sariz oddiy tuyulib boraverar ekan shekillida mana. Endi nasib tezroq 1 millionga chiqib, mana oltin kino karamdan katta ochib, ha, olib qanaqadir bir so'm pul kelmaydi undan, prosta tag oltin kinopka endi qanaqadir boshqacha bo'lakcha narsada. Xudo xolasa rahmat, yana duolar olishda davom etamiz sizlar haqqingizlarga. Qo'rqmasdan imkoniyati borlar, hamma qanaqa imkoniyat bo'lsa foydalanaveringlar. Bu moddiy tomonli imkoniyatingiz bormi, karta raqamlarimiz, bunga ulangan telefon raqamlar ekranda turibdi, ularga tashlayverasizlar. Duo qilib qo'yinglar, like bosib, imkoniyat yo'qlar shu tarqatib gruppalarga tashlab, shunaqa qilib hammamiz masjid qurganlar qatorida turishlik hammamizga nasib qilsin xudo xolasa. Do'stlar, rahmat barchadan, men juda ham xursandman qadrdonlar. Juda ham vaqtli odamlar sizni podpischilaringizni, mana to'g'risi mana masjiddagi bitta ikkita akalarimiz ishonmagan ekan. Bular bunaqa pul yig'ib yuborolmaydi deb o'tgan safar olib keldik-ku, 2 kunda olib kelib qo'ydik-ku. Yusagardondagi men bu ishonmadim, men bular bunaqa olib ketishga deyodi. O'lgan ustiga tepgan qilib, bugun uchun 2 barobar ko'p olib kelib qo'ydik bugun mana. Qadrdonlar, haqiqatda qoyil qoldiryapsizlar sizlar. Bo'l, boshqa gap so'z yo'q. Rahmat hammaga. Barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Charchamanglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaveraylik. Rahmat.